Assalomu alaykum barchaga. Bugungi mavzuyimiz Chinlilar sinfi Kamina Abdullayev Shohruh. Bo'lmasam darsimizni boshladik Chinlilar mavzusida. Chinlilar sinfi o'sha yashil evgilini misolda o'rganamiz. Chinlilar tanasi qattiq qobiq bilan qoplangan bo'ladi va bir hujayrali hayvonlar hisoblanadi. Ularning o'sha tipik vakili yashil evgilini hisoblanadi. Ular bitta yoki bir nechta xipchinlar yordamida harakatlanadi. Endi yashil evglena ko'lmak suvlarda va hovuzlarda hayot kechiradi. U juda mayda, amyobaga nisbatan 5-10 marta kichik hayvon. Yashil evglena ko'payishi evglena amyoba singari ikkiga bo'linish orqali ko'payadi. Dastavval hujayra yadrosi yiriklashib, qobig'i eriydi va yadro moddasi ikkiga bo'linadi. So'ngra tanasi boylamasiga ikkiga bo'lina boshlaydi. Bo'linish boshlanishi bilan eski xipchinning yonida ikkinchi yangi xipchin hosil bo'ladi. Bo'linish butun tana bo'ylab shu ikki xipchin hamda yadro o'rtasidan o'tadi. Buning natijasida ikkita yosh evglena hosil bo'ladi. Endi mana bu yerda rasm bor, keling mana shuni ko'rib chiqamiz. Yashil evglenaning tuzilishi. Birinchisi hujayra qobig'i, mana bu hujayra qobig'i va bizda ikkinchisi xipchin, mana ko'rib turibsizki, uchinchisi sitoplazma, mana uchinchisi va yadro bor bo'linish hisobiga va xromatoforlari bor, mana fotosintezda xlorofil donorchalari ishtirokida va oltinchisi zaxira oziq sifatida mana bu yerda mana va ko'zcha bor bizda, mana qizil rang deb belgilab qo'yilgan va qisqaruvchi vakuola 8 mana va bizda qisqaruvchi vakuolning suyuqlik to'plovchi bo'shlig'i yonida, ya'ni 9-chi raqam ostida. Keyingisini ko'ramiz. Ayrim xuchinlarda parazit hayot kechiradi. Trypanosoma tropik Afrikada xalqlar qon zardobida yashab, uyqu kasalligini paydo qiladi. Ya'ni leishmaniya O'zbekistonning janubidagi ayrim hududlarda va tropik mamlakatlarda odam yuzi va ba'zan qo'l terisida uzoq vaqt tuzalmaydigan yara hosil qiladi. Xipchinlilar hujayrasi yupqa qobiq bilan qoplangan, tana shakli doimiy, ya'ni ular tanasini o'zgartirmaydi. Amyoba biz bilamizki, shaklini o'zgartiradi. Ya'ni sitoplazmasi suyuq modda o'sha to'lgan hisobiga u qayerga oqib ketsa va shu yerda soxta oyoqlikni hosil bo'ladi. Lekin xipchinlarda esa tana shakli doimiy hisoblanadi va harakatlanish esa xipchinlar yordamida harakatlanadi. Evglena va Volvox hujayrasida yashil rang beruvchi xromatoforlari bor. Ular yordamida fotosintez qiladi. Ya'ni fotosintez orqali ular oziqlanadi. Avtotrof ya'ni avtotrof hisoblanadi. O'simliklar singari. Ular yordamida fotosintez qiladi va qorong'ida yashil rangni yo'qotib, hayvonlar singari oziqlanadi. Bu degani, hayvonlar singari oziqlanishi bu geterotrof va avtotrof hisoblanadi. Ya'ni aytmoqchimanki, bu o'simliklarga o'xshash oziqlanadi, ya'ni yashil rang hisobiga fotosintez bo'ladi. Va tripanosoma odam qonida, leishmaniya esa terida parazitlik qiladi. Bular ham o'sha xipchinlar sinfiga kiradi. Keyingisi xipchinlar sinfi. Ya'ni bu 8 mingga yaqin turni o'z ichiga oladi, lekin bu sinf ikkita kichik sinfga bo'linadi: o'simliklar sinf, o'simliklar xipchinlar va hayvonsimon xipchinlar. O'simliklar simonlarining xarakterli vakili yashil evglena hisoblanadi. Buning sababi o'sha uni tarkibidagi o'sha xromatoforlari bo'lishi va u fotosintez orqali oziqlanishi. Mana shu gullarning hovuzlarida ko'rasizki, oqmaydigan hovuzlarda yam yashil, ya'ni gullashga o'xshash, mana shuni sababi hisoblanadi, ya'ni shu yashil evglena sabab. Endi evglena endoplazmasida o'sha yashil xromatofor donachasi yaqinda ko'zga tashlanadi. Endi evglena donachalar yordamida quyosh nuri energiyasini o'zlashtirib, ya'ni bu quyosh nuri orqali o'sha bilamizki, kimyoda suv va karbonat angidriddan glyukoza sintezlanib, avtotrof tipida ovqatlanadi. Hozir shu gapni gapirdigan, ya'ni avtotrof orqali oziqlanishini. Endi bo'linishi mana shu tarzda, ya'ni bu ikkiga bo'linadi teng. Ko'rib turibmizki, xipchin va yadroni teng o'rtasidan bo'linib, jinsiz ko'payadi. Bu ham amyoba singari.
va ikkiga bo'lindigan kuzatishimiz mumkin. Har bir rasmda alohida bo'linib va mana yadrolarimiz alohida, ya'ni bitta bitta ikkita evglinada bitta bitta yadro hosil bo'ldi va xipchillar ham bor. Bu bo'linishi, ya'ni ko'payishi. Endi navbat Volvox. Volvox bu koloniya hosil bo'lib yashovchi bir hujayra hayvon hisoblanadi. Haqiqatdan ham ko'rib turibmizki, koloniya bo'lib turibdi, ya'ni bu yerda ko'p, bundan minglab, undan ko'p ham bo'lishi mumkin. Va bu holatda, ya'ni mikroskopda bu ko'rinishi hisoblanadi Volvox'ni. Bu o'sha iflos suvli hovuzlarda, ko'llarda diametri 1 millimetrdan keladigan yashil sharga o'xshash Volvox uchraydi. Endi keyingi, mana ko'rib turibmizki, bu ham o'sha 2000 ga yaqin noqsimoq hujayrasidan tashkil topgan. Mana shu ko'rib turibsizki, kichkina kichkina mana bular noqsimoq hujayralar hisoblanadi. Ya'ni bular zanjir hisobiga ulangan. Buni hozir yaqqol ko'ramiz keyingi slaydimizda. Mana bu o'sha noqsimoq hujayra va ko'rib turibsizki, bu umumiy holatda aylanib chiqqan va ichi quyuq dildiroq modda bilan to'lgan hisoblanadi. Mana ko'rib turibmizki, xipchillalar va mana bu nok hujayralari va ichi to'la dildiroq, quyuq dildiroq bilan to'lgan hisoblanadi. Bu Volvox'ni kompyuterda tuzilish holati. Buni ko'rdik, mana zanjir bilan yaqqol ko'rib turamiz ko'zimiz bilan ulangan bir-biriga, mana bu yerda yaqin qilib ko'rsatilgan bir-biriga ulangan zanjir misoli hujayra. Endi test bor, keling bir tekshirib ko'ramiz birimiz bilimimizni, qanchalik tushunganimizni. Rasmda xromatofor va ko'zcha qaysi raqamda ko'rsatilgan? Bu haqda manimcha biz ma'lumot berib o'tdik. Balkim ma'lumot bermagan bo'lsak ham, o'zingiz bu narsani bilsangiz kerak. Buni tekshirib ko'ramiz. Marhamat, javobingizni. Agar topgan bo'lsangiz, hozir javobingizni tekshirib ko'ramiz. Endi to'g'ri javobni ko'ramiz. To'g'ri javob D ekan. Agar D javob degan bo'lsangiz, xursand bo'lavering. Keyingi testimizni ko'ramiz. O'zbekiston janubidagi ayrim hududlarda va tropik mamlakatlarda uchraydi va odam yuzi tuzalmaydigan yara hosil qiladi. Bu haqda manimcha ma'lumot berdik. Qani, qanchalik xotirangiz kuchliligini hozir bilamiz. Agar siz bizni videorolikimizni kuzatgan bo'lsangiz, yaxshilab. Demak, siz bemalol bu savolni topa olasiz. Agar javob tayyor bo'lsa, bo'lmasam, javobingizni tekshirib ko'ramiz. To'g'ri javob B. Agar sizda B javob bo'lgan bo'lsa, unda mavzuni yaxshi o'zlashtirgansiz. Xayr, salomat bo'ling va kanalimizga a'zo bo'ling. Like bosishni unutmang.